Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. O'tgan hafta O'zbekiston-Amerika orasida yillik maslahat kengashi bo'lib o'tdi. Respublika tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov boshchiligidagi delegatsiya Washingtonda davlat kotibi muovini William Burns, mudofa vaziri muovini James Miller, shuningdek Oq uy rasmiylari va Kongress a'zolari bilan muloqot qildi. Yopiq eshiklar ortida o'tgan bu uchrashuvlar va maslahat kengashida Afg'oniston, mintaqaviy xavfsizlik, siyosiy va iqtisodiy hamkorlik, inson huquqlari erkinlik bilan bog'liq vaziyat, madaniy va boshqa sohalardagi aloqalar muhokama qilindi. Tafsilotlar bilan saytimiz amerikaovozi.com da batafsil tanishingiz mumkin. O'zbekiston bilan muzokarada Qo'shma Shtatlar va Afg'oniston o'rtasida imzolanishi kutilayotgan xavfsizlik kelishuvi alohida tilga olindi. Obama ma'muriyati Toshkentdan kelgan mehmonlarga shuni eslatdiki, Amerikaning bu notinch mamlakatda qanday rol o'ynashi ko'p jihatdan ana shu hujjatga asoslanadi. Bitim 2014-yildan keyin Afg'onistonda qancha askar qolishini belgilaydi. Balki umuman qolmas. Washington Kobuldan hujjatni kelasi yilga qoldirmay tasdiqlashni so'rayapti. Pokiston ham bu yerda muhim o'yinchi, hamkasbim Shohrux Hamroh mavzuni davom ettiradi. Qo'shma Shtatlar 2001-yilda Afg'onistonga bostirib kirganidan buyon qo'shni Pokistonda zo'ravonlik avj olib minglab odam o'lgan. Islomobod bilan hamkorlik oson emas, lekin u terrorizmga qarshi kurashda ko'maklashib kelmoqda. O'lkadagi islomiy partiyalar notinchlik sababini aynan Washington bilan hamkorlikda ko'radi. AQSh qo'shinlari Afg'onistonda jang qilayotgani terrorizmni moylaydi. 2014-yildan so'ng bu yerda qolmasligi kerak ular, deydi bu partiyalar. Kobul Washington kelishuvidan asosiy maqsad Afg'on armiyasini treningdan o'tkazish, toki ular o'zi xavfsizlikni ta'minlay olsin. Xorijiy askarlar Afg'onistonda qoladigan bo'lsa, mahalliy armiyani moliyalash va jihoz aslaha bilan ta'minlashni AQSh o'z bo'yniga oladi. Afg'oniston qancha tinch bo'lsa, bundan Pokiston ham manfaatdor. Yaqinda Kobulga safari chog'ida Pokiston bosh vaziri Navoz Sharif, biz qo'shni davlat ishlariga aralashayotganimiz haqidagi iddaolar asossiz deya ta'kidladi. Washingtondagi strategik va xalqaro tadqiqotlar markazi olimi Anthony Cordesman bunday bayonotlarga ishonmaydi. Pokiston Afg'oniston ishlariga hamisha aralashgan. O'rtada chegara muammolari bor, etnik masalalar bor. Qolaversa, Hindiston bilan raqobat. AQSh ular nazarida ertami kech baribir ketadi. Pokiston esa Afg'oniston qarorlariga ta'sir o'tkazish niyatimiz yo'q deb keladi. AQSh maxsus kuchlari 2011-yilda Osama bin Ladenni o'ldirgani hamda Vaziristonda jangarlar havodan nishonga olinayotgani Islomobod bilan aloqalarni ancha taranglashtirgan. Dronlar hujumini qoralab, muxolif partiya Afg'onistonga yuk tashiydigan yo'lni to'sib qo'ygan. Hamkorlik to'xtab qolgani yo'q. NATO Pokiston yo'llaridan foydalanishda davom etyapti, deydi AQSh maxsus elchisi James Dobbins. Orada yuk tashish bo'yicha kelishuv bor va Islomobod unga amal qilishda davom etyapti, deydi u. Ko'kap Farshori, Shohrux Hamroh, Washington. Aziz muxlislar, internetga ulangan bo'lsangiz, saytimiz amerikaovozi.com ga kirib turing. Muqobil adreslarimizni unutmang: sulton.me yoki dastur.me. Ular orqali kira olmasangiz, biz bilan bog'laning, sizga yangi manzilni ko'rsatamiz. Sahifamizda xalqaro hayot, Amerika siyosati va bu jamiyatdagi muhim voqealarni, shuningdek, Markaziy Osiyodagi muhim o'zgarishlarni yoritib boramiz. Ijtimoiy tarmoqlarda ham bormiz: Odnoklassniki, Moymir, VKontakte, shuningdek Facebook va Twitter. Amerika ovozi deb izlang. Yangi yilga bilasiz juda oz qoldi. Amerika ovozi 2014-yil kalendarini tarqatmoqda. Uni olishni istasangiz, elektron pochtamizga adresingizni yuboring, uy manzilingizni, xatlaringizni kutib qolamiz.